Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Itivanus. Demak, bugungi darsimiz informatika 10-sinf darslar to'plamidagi 7-mavzu bo'ladi. Ya'ni Pythonda, Python UI da button va label haqida gaplashamiz. Misol uchun, mana bu buttonni xohlasangiz tugma yoki boshqa bir nom bilan nomlashingiz mumkin. Men tushunarli bo'lishi uchun aynan ingliz tili nomida button va label deb qo'ya qoldim. Demak, bugun hozir shularni o'rganib chiqamiz. Bu yerga yangi fayl ochdim. 07py deb. Demak, buni sublime orqali ochib olamiz. Endi ozgina kichikroq qilamiz. Albatta ko'rmagan bo'lsangiz, ozgina tushunmasligingiz mumkin. Shuning uchun birinchi uni ko'rib, keyin bugungi mavzuni ko'rishni tavsiya qilaman. Demak, boshladik. Button va label. Button nima? Button har dasturlarda ko'radigan bo'lsak, misol uchun birorta dasturda bosadigan qismimiz bu button hisoblanadi. Misol uchun mana bu ham bitta button bo'lishi mumkin, chunki bosyapmiz-da, ishlayapti qandaydir. To'g'rimi? Mana bu endi mana bu yerdagi basic degan mana lokalni deysa yoki bo'lmasa pastdagi mana bu yozuvlar bular label hisoblanadi. Tushunarlimi? Demak, label yozish uchun, ma'lumot yozish uchun komponent hisoblanadi, a button bo'lsa bir orta hodisani bajarib, uni klik qilish yoki bo'lmasam bosish uchun bajarilar ekan. Birinchi bo'lib kutubxonani import qilib olamiz. Takinter import, demak, hammasini import qildik. Endi root orqali oyni hosil qilamiz. Taker deb yozamizda, endi oynani geometriya orqali unga o'lcham beramiz. Misol uchun 400 ga mana buni ichida edi. 400 ga 500 qilsak, endi root main loop orqali oynani ochishimiz mumkin. Birinchi ko'rib olamiz, qanday ko'rinishda bo'ldi dasturimiz. Mana. Demak, mana bunday bizda oyna mavjud. Endi buni endi ko'radigan bo'lsangiz, mana bu yerda TNT pastda TK degan yozuv chiqyapti. Bu formaning yoki bo'lmasam dasturning title hisoblanadi. A buni o'zgartirish uchun hozir nima qilamiz? Ko'ramiz. Buni o'zgartirish uchun root.title orqali biz bunga nom berishimiz mumkin. Button bilan ishlash. Ishlatamiz va mana bu yozuv o'zgardi, ko'ryapsizlar. Button bilan ishlash bo'ldi. Tushunarlimi? Mana bu buyruqlar. Demak, endi birinchi bo'lib keling, button yaratib olamiz. Demak, button o'zgaruvchisiga buttonni yaratamiz endi root formasida text orqali biz bunga misol uchun birinchi tugma deb nom berishimiz mumkin. Endi buttonni place qilamiz, ya'ni joylashtiramiz. Keling, shuni ko'ramiz, qanday natija hosil bo'ldi. Bizda ko'rinmadi, sabab biz mana bu yerga x, y o'g'lari bo'yicha joylashtirmadik. Misol uchun 30 ga y teng 50 qiladigan bo'lsak, endi ishlatib ko'ramiz. Mana. Demak, tugmamiz joylandi. Tushunarlimi? Ishlayapti. Endi buni bir boshqa bir usul bilan ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda pack degan funksiyamiz bor. Demak, bu funksiya bilan ham tugmani joylashtirishimiz mumkin. Bunda
default holatda, palmachani holatda, demek eng tepadan boshlab joylar ekan. Mana o'rtaga joylar, tushunarlimi? Bu bizga hozir kerak emas. Demak, birinchi tugmani joyladik. Endi bu tugmaga misol uchun nimalar qilishimiz mumkin? Birinchi bo'lib rang berishimiz mumkin. Misol uchun FG orqali FG atribut orqali red deb rang beramiz. Mana. Demak, teksti qizil bo'ldi. Yana border bor. BD atributi orqali misol uchun default holatda, palmachani holatda border 2 bo'ladi. Buni o'zgartirish uchun 1 qilsak, demak, borderlari sal kichiroq bo'lishi mumkin mana. Kichiroq bo'ladi. Agar BD'ni to'r qiladigan bo'lsak, border ancha kattalashadi. Mana. Ko'ryapsizlar? Demak, oldingi darsda ko'rdik, funksiya tugmani bosgan paytda qandaydir jarayon hosil bo'lishdi. Misol uchun command orqali hello hello va degan funksiyamiz mavjud. Mana bu. Demak, buni yaratib olamiz bu yerga. Qandaydir jarayon bajartirish uchun print orqali, demak, salom dunyo deb konsolga chiqaramiz. Mana. Ishlatamiz, tugmani bosamiz. Ko'rasizlar, mana bu yerda salom dunyo degan natijamiz bizga chiqarib berilyapti. Tushunarlimi? Demak, buttonni rootga, ya'ni mana bu formaga tekst bor, FG orqali tekstini rangini o'zgartirishimiz mumkin ekan, BD orqali borderini o'zgartirishimiz mumkin ekan, a command orqali bo'lsa unga qandaydir hodisani yuklashimiz mumkin ekan, ya'ni bu narsa event deyiladi dasturlashda. Demak, qandaydir jarayon bajarilganda qandaydir funksiya bo'lmasam qandaydir amalni bajarishimiz mumkin. Keling, pastga yana bitta tugmani yaratamiz. Buni btni 2 deb nomlayman. Buni ikkinchi tugma deb nomlayman va mana bu yerdagi buni bir qilib qo'yik. Bular bir. Hozircha command kerak emas. Endi misol uchun buni blue qiladigan bo'lsam joylashuv endi 70 dan misol uchun 50 tur qolsam. Mana. Buni 30 qilamanda, buni 80 qilsamchi. Pastga tushadi. Mana. Demak, mana bu birinchi tugma bo'lyapti, a mana bu ikkinchi tugma. Mana buni bosganimizda bizga salom dunyo chiqyapti. Buni bosganimizda bu hech nima bizga chiqarmayapti. Tushunarlimi? Xudo xolasa, bu tugmalarni boshqacha bir ko'rinishlarda, ya'ni gridlar orqali joylashtirishni xudo xolasa keyingi darslarda bir ko'rib chiqamiz. Gridlar mavzusida alohida to'xtalamiz. Ya'ni joylashtirishda, misol uchun yonma-yon joylashtirish yoki bo'lmasa surishlarda ko'rishimiz mumkin. Yaxshi, endi ikkinchi, yana bir boshqa bir funksiyalar bor. Misol uchun balandlik va uzunligini berishimiz mumkin tugmaga. Misol uchun height orqali biz bunga misol uchun balandlik berishimiz mumkin. 6 beradigan bo'lsak, demak buning balandligi 6 mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Width ham berishimiz mumkin. Width misol uchun 12 bersak mana bunday ko'rinishda, demak uzunligi ham balandligi ham o'zgardi. Tushunarlimi? Demak, buni ozgina kichiroq qilamiz. Mana. Endi misol uchun boshqa bir tugma olaylik-da. Yana bitta. Buni batani 3 deb nomlaymiz. Demak, joylashuvi bir yuzi 10 bola qolsin. 3-chi tugma bo'ladi. Misol uchun bu yellow bo'lsa, height bilan weight width kerak emas. Ko'ramiz birinchi.
Mana bunda height borligi uchun 210 qilamiz. Mana. Bu pastroqqa tushdi, bu 3-chi tugma bo'ldi. Lekin ko'ryapsizlar, mana bu yerda aktiv bo'lgan paytda o'zini rangidagi xossasini yo'qotyapti. Demak, bu normal holat. Endi padding degan narsa bor, ya'ni bu narsa webda ham bor. Pad x o'qi bo'yicha misol uchun bu ham xuddi shu height orqali, width orqali surish, faqat ichkaridan surish bu narsa. Webda misol uchun birorta tugmangiz borda, buni uzunligini, bo'yini kattaytirmoqchi bo'lsangiz, siz unga padding berasiz, ya'ni bu devorlarga yopishib qolishini oldini oladi. Misol uchun buni 40 beradigan bo'lsak va padding y orqali buni ham 40 beradigan bo'lsak, hozir ko'ramiz, natija qanday bo'ladi. Mana. Ko'ryapsizlar-a? Sal kichiroq. Xohlasangiz padding orqali, xohlasangiz width height orqali berishingiz mumkin, lekin men mana bu pad x yoki bo'lmasam pad y orqali bunga uzunlik va bo'yini berishni tavsiya qilaman. Mana bu yaxshiroq usul, mana bu. Height yoki bo'lmasam widthdan tashqari. Mana bu 3-chi usulimiz bizga yaxshiroq usul bo'ladi. Yaxshi, endi keyingi elementimiz bizda label element. Label elementini mana bundek label deb yozamiz va buni ham aynan xuddi shu root formasiga chiqarish uchun bg orqali, misol uchun orqa fonni rangini o'zgartirishimiz mumkin. Demak, hozircha bu shart emas, mayli. Tekstda it1.uz bo'la qolsin. Bunga ham misol uchun place orqali joylashtirishimiz mumkin yoki bo'lmasam, hozir ko'rsatib o'tganim ek pack orqali o'rtaga bir qator qolib joylashtirishimiz mumkin. Ko'ramiz, mana bu yerda chiqdi it1.uz. Endi bunga qo'shimcha o'zgartirish kiritamiz. Misol uchun fg orqali rangini o'zgartirishimiz mumkin, red. Demak, bg orqali orqa fonni o'zgartirishimiz mumkin, white. Ko'ramiz, endi natija qanday bo'ldi. Mana bu ko'ryapsizlar. Demak, it1.uz. Demak, orqa fon oq va rangi qizil bo'ldi. Endi width orqali bunga o'lcham beramiz. Misol uchun 30 beradigan bo'lsak, demak bu ozgina mana bunday uzunroq bo'ladi. Agarda mana bu x va y o'qi bo'yicha misol uchun bir xil qilmoqchi bo'lsangiz, 10 bilan teng qilmoqchi bo'lsangiz, aynan shu widthni berib qo'yishingiz mumkin. Misol uchun 400 beramiz. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, demak oyna to'la bo'ldi, bir qator ko'rinishda bo'ldi, mana bunday. Demak, mana bu it1.uz labelimiz bo'ldi. Mana bu birinchi label, mana bular bo'lsa tugmalar bo'lyapti. To'g'ri joylashtirishda ozgina noqulaylik bo'lishi mumkin, misol uchun x y o'qlari bo'yicha, lekin xudo xolasa boshqa bir keyingi mavzularda bularni joylashtirishni boshqacha yo'llarini ko'rib chiqamiz. Demak, bugungi dars shulardan iborat edi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting. Like va podpiskani esdan chiqarmaysizlar deb o'ylayman. Hammaga rahmat.